Kadirli okuyucular, aziz okuyucular. Bana bugün 25. May, barcha umumta'lim maktabları hayatıda oku yılının yakını, so'nggi qo'ng'iroq tadbirleri olup ötmoqda. Maktabımızın 800'ga yakın oğul kızları, vaqtinchalik jonajon maktabları bilen hayırlaşıp, 9. sınıf okuyucularımız ise, hiçbir tarifsiz bir hayajon bilen maktabdan uçurma buluşadı. Bugünkü tadbirge tuman hokimligidan tuman hokimi bog'ini Silliyev Qahraman Silliyevich, Jizzax viloyat Jizzax haqiqati bo'lim boshlig'i Rinat Sibgatulin, tuman xalq ta'limi bo'limidan tuman metodika kabinetini müdürü Mirzanov Obloqulaka, Boston mahallesi komitasının reisi Batur Aka Qahharov, Sanatçılar mahallesi komitasının reisi Nural Aka Sayyidov, Zahirobod Şaharcha Fuqarolar Yig'ini katibi Ahmadjon Yomonqulov, hamda tumanımızın Zafer Yolu'dan gazetasının muharriri Ahmad Aka Bolibekovlar iştirak etişmoqda. Hazır davraga bu tadbirning asosiy sababchilari bo'lgan 9-sinf sınıf o'quvchilarini davraga taklif etamiz. Marhamat, qabul qilib oling. Oku yılının yakını, so'nggi qo'ng'iroq tadbirini ochiq deb e'lon qilaman. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, 2002 yilni hurmatli prezidentimiz qariyalarni qadrlash yili deb e'lon qildi. Bunga javoban maktabimizdagi yoshi ulug' o'qituvchilarimiz nafaqaga chiqqan bo'lsa-da samarali mehnat qilishmoqda. O'z sinflardagi o'quvchilar bilimi reytingi yuqori bo'ldi. Olachi o'quvchilar soni ko'paydi. Ulardan Muhabbat opa Abdusalomova, Gulbahor opa Silliyeva, Zeba opa Boboyevalardir. Ilg'or o'qituvchilarimizdan biri haqida. Biologiya fani o'qituvchisi Zeba Boboyeva
Biya Yakasan yo'nalishida gullar va qushlar bayramida tuman, viloyat va respublika bosqichida faol qatnashdi hamda maktab, tuman, viloyat shanini himoya qildi. Umid nihollari sport musobaqalarida maktabimiz jamoasi 3-da tur bo'yicha futbol, tennis, shaxmat turlaridan tumanda birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Eng asosiysi bitiruvchi o'quvchilarimizning oliy va o'rta maxsus o'quv yurtlariga kirishi bo'yicha reyting ko'rsatkichlari yuqori bo'lmoqda. Bu yilgi bitiruvchilarimiz ham yuqori ko'rsatkichlarga erishib, o'rta maxsus o'quv yurtlariga kiradi deb ishonch bildiraman. Boshqa joylarda atanlar qo'yinda bo'lib turib, balki mehnat damish lagerlariga borib damlashdan tashqari, albatta bizning hammamizning vazifamiz bo'lib qolish kerak. Endi men gapni uzoq cho'zmoqchi emasman, lekin maktabni yopilishi ikkinchi tomondan yangi o'quv yiliga targ'ib borish degan so'zni ham esdan chiqarmasimiz kerak. Mana bugun juda ajoyib gapni aytdi. Har ikkitamizga mana shu yer qariyalarni qadrlash yilida e'lon qilinganligi yurtboshimiz hammamiz xursandmiz. Shu bilan birgalikda aziz mehmonimiz Jizakskaya Pravda gazetasini bo'lim boshlig'i Renat aka Sibgatulinga beramiz. Marhamat, ikkalasi tabrik so'zi. Katta rahmat. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, aziz o'quvchilar. Mana biz bugun yaxshi tantanada qatnashyapmiz. Men ham mana bugun o'tirib, o'zimni bitirgan kunni eslayapman. Qahramon aka ham ishlayapti, mana direktoringiz ham Usmon aka ishlayapti. Nima uchun? Professor ham, prokuror ham, hokim ham, injener ham, agronom ham oldin o'quvchi bo'ldi. Hech kim birdan agronom bo'lmagan, hech kim birdan injener bo'lmagan. Hammasi maktabda yurgan, hammasi o'qigan, hammasi 2 olgan. Hammasidan ma'lum quloqdan cho'zgan, shunaqa ham bo'lgan, biz ham shunaqa bo'ldik. Mana u bitiruvchilar ham biz ham mana shu bitiruvchiga o'xshab turib kular edik. Hozir mana qanday shu yoshlar qaytsa edi. Qaytmaydi. Aziz bitiruvchilar, siz mana bugun katta hayotga qadam bosyapsiz. Birov doktor bo'ladi, birov agronom bo'ladi, birov yurist bo'ladi, birov jurnalist bo'ladi. Kim bo'lsa ham qat'i nazar har yil bo'yicha kelasiz. Ma'lumlaringizga katta rahmat deysiz. Agar shunaqa qilmasangiz bo'lmaydi. Har yil kelasiz. Har yil kelib yig'laysiz, meni yana qaytadan sinfga oling. Lekin shu narsa bo'lish mumkin emas. Keling bu yoqqa, g'ulab keling. Ma'lumlarni ko'ring. Eng yaxshi narsa bu. Oq yo'l sizga. Endi tabrik uchun so'zni ota-onalardan nomidan shu yerda ikkita mahalla qo'mitasi raislari qatnashyapti. So'zni sanoatchilar mahallasini raisi Nurali aka Saidovga bersak, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hurmatli bitiruvchilar. Mana juda bir hayajonli kunlar. Endi dunyoda ikkita shaxs bo'lar ekan. Bu shaxs umuman insonga yomonlikni ravo ko'rmas ekan. Biri ota-ona bo'lsa, biri ustoz. Albatta ustozlar sizlarni yaxshi odam bo'lsin deb o'zida bor kuchini, ko'z nurini, bor ilmini sizlarga berdi. Ba'zan shunday talab qilgan paytlarda sizlarga yoqmagan ham bo'lishi mumkin. Lekin hurmatli o'quvchilar, hurmatli bitiruvchilar, o'qituvchilar hech qachon sizlarda yomon inson bo'lsin demaydi. Mayli sizlar o'sha gul ham tutmanglar, mayli salom ham bermanglar, lekin sizlarni yutuginglar bilan hamisha ustozlar faxrlanib yuradi. O'sha meni o'qitgan o'quvchim shu yerda shunday ishlayapti deb bir faxr bilan yuradi. Buni men hayotim mobaynida ustozlarimni ko'rganimda shuni eslayman. Mana yuqorida shu ustozlarimiz aytib o'tib ketdi, hamisha ustozlarni e'zozlaylar. O'sha qachonki o'sha bitiruv kechalari bo'lsa, kelib albatta ustozlarni eslaylar. Ustoz otangdan ulug' deb bejiz aytilmagan. Hurmatli o'quvchilar, mana kecha o'sha respublika notiqlar ko'rib konkursda respublikada bilan qatnashib keldik. O'sha yerda biz Islom davlat universitetida bo'lib, o'sha yerdagi sharoitlar bilan tanishdik. U yerda mana o'quvchilarni qabul qilishga juda katta tayyorgarlik ko'rgan.
maktab jamoasi, o'qituvchi, o'quvchilar ruhlanib sharaf bilan qarab turibmiz bu yerga. Sobiq bitiruvchilarimiz ham tashrif buyurishgan. Hozir tabrik uchun so'zni sobiq bitiruvchilarimizdan nomidan Turdiyev Olimjonga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz muhtaram ustozlar, hurmatli bitiruvchilar, opa-singillar, ukalar. Mana 92-yil bitiruvchilari nomidan sizlarni bugungi tantana bilan tabriklayman. Bizda ham mana maktab bitirganimizga 10 yil bo'ldi. Ichingiz bilan chiqmaydi bizni ustozlarimiz. Ishlaringizga omad. Arzimas sovg'amiz bor. Shu Hamid Olimjon nomli maktabda sportsmenlarga qalsalar. Rahmat. Bu yilgi 9-sinf o'quvchilariga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Hurmatli o'quvchilar, muhtaram mehmonlar, bugun shiyodiyona biz o'quvchilar mana shu maktab quchog'ida aziz ustozlarimiz bag'rida 9 yil tahsil oldik. Maktab quchog'iga ilk bora qadam qo'yganimiz, ilk bora qo'limizga qalam olib ona so'zini yozganimizda qanchalik quvonganimiz hamon yodimizda. Aziz ustozlar, o'g'itlaringiz, bergan bilimlaringiz qalbimizda chuqur joy olgan qoldi. Bugun bu kun, bu maktab quchog'ida dilda sog'inch ila tark etmoqdamiz. Biz o'quvchilar kimdir oliygohlarga, kimdir akademik litseylarga, kimdir kasb hunar kollejlariga tarqalib ketsak-da bu maktab quchog'i ustozlarimizning aziz bag'ri hech qachon dilimizni tark etmaydi. Aziz ustozlar, bergan bilimingiz, saboqingiz, o'g'it va nasihatlaringiz uchun biz o'quvchilar sizlardan umrbod minnatdor bo'lib qolamiz. Sizlarga o'qituvchidek mas'uliyatli kasbingizga sabr, bardosh, yutuq va zafarlar tilab qolamiz. Oilaviy totuvlik, tuganmas shodlik, baxt va omad hamisha hamrohingiz bo'lsin. Ey inson idrokin charxlaguvchi zot, ey ma'rifat bog'in gullatgan zakot, sen bilan oboddir bu ko'kna dunyo, sen bilan go'zaldir bu shirin hayot. O'qituvchim mening, anbarim mening, hayot yo'llarida sarvarim mening. Insho yozganda bexato nuqta, sinf doskasida hisobi puxta, muhabbat bilan aql omuqta, o'qituvchim mening, yo'lboshim mening, oppoq saharlarda cho'lponim mening. Bizning birinchi o'qituvchilarimiz Liva Gulbahor opa, Nurmon va Zuhro opa, Abdusalom va Muhabbat opa, Bakri va Gulnor opalarga o'zimizning cheksiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Endi navbat bitiruvchi sinf o'quvchilariga she'r, deklamatsiya, hayajon, Nazira Boynazarova she'ri ijro etadi 9-sinf o'quvchisi. G'ani Elyor, Xudoyqul va Zuhra, Sharipova Dilnoza, Adilova Mashhura, Hamrayeva Nidora, Qosimova Xurshida. Hammaning dilida cheksiz hayajon, maktabim men uchun aziz jonajon. Bilim oldik bizlar tinmay qartajon, bugun jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq. Maktabim bag'ringda Qur'onim o'tdi. Ohu, maktabim bag'ringda Qur'onim o'tdi. Qo'ng'oq yoshligim u davronim o'tdi. Orzularim o'tdi, armonim o'tdi. Bugun jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq. Bunda o'zgachadir bahorim yozib, bunda shoh jaranglar qo'ldagi sozim, yoshlikning quvonchi yondirar yuzim, bugun jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq. Ma'rifat axtarib biz topdik siyo, ustozlar berdilar odob axloq, xayrlashib oling degandek go'yo, bugun jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq. Ruhimni allalar ajib bir bayot, bizlarni bag'riga chorlaydi hayot, nahotki biz uchun so'nggi bor hayhot, bugun jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq. Bugun tengdoshlarim aytadi so'zin. Ustozlar bizlarga termular mahsun, senga men senga rost aytdim sirli dasta uchun bugun jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq.
Davat oyun andalak 9-chi B sinf o'quvchi qizlari uchrashuvda Darvon va Madina, Adil va Mashhura, Norbek va Sevara, Qosim va Xurshida. Hurmatli tadbir qatnashchilari. Boya yuqorida aytganimizdek, shu maktabni, Hamid Olimjon nomli 1-chi o'rta maktabni bundan roppa-rosa 20 yil oldin bitirgan sobiq bitiruvchilarimiz ham hozir davra bitiruvchilar hamda o'zimning sinfdoshlarim hamda bundan 20 yil oldin shu maktabni bitirib ketgan bitiruvchi opa-xonlarimiz va aka-xonlarimiz. Demak, men bugungi bitiruvchilarni barchalariga
o'zlarining pok niyatlariga yetishni tilayman va ularni har bir hayot sarhatlarida juda ham yuqori yutuqlarga erishishlariga tilakdoshman va fursatdan foydalanib bizni sinf rahbarimiz bo'lgan va bizga shuncha yil sinf rahbarlik qilib ona kabi bo'lib qolgan Egam va Jamil opamga hamda o'zimning onamga tashakkur bildirmoqchiman va ushbu tashakkurimni she'r bilan ifodalamoqchiman. Onam qo'llari, sochlarimni silar damodam, onajonim qadoq qo'llari, silaganday bo'lar shaboda, furganday bodom gullari. Tomirlari bo'rtgan bu qo'llar, gullar kabi nafis tuyular, allasidan mast bo'lsam tunlar, mehrim shalolatday quyular. İlk bormoni meni momiq yurgakka, ehtiyotla o'ragan qo'llar, charchash bilmay tunlari yakka, beshigimni tebratgan qo'llar, bellarimga tushganda sochim, erinmayin o'ragan 40 kokil, u yozganda issiq quloqchin, og'ushida mudradim sokin, tutib asta jajji qo'limdan, ilk qadamga o'rgatgan o'zi nikoh olmay bosgan yo'limdan yonib-yonib kuzatgan o'zi madadkorim gar men qoqilsam das ko'tarib bosgan bag'riga bu qo'llarga qiyos topilmas tong teng kela olmas bardosh sabriga yo'q qiyosi yo'qdir olamda ona sabrin ona qo'llarin ko'zingizga suring odamlar muqaddas deb bosgan izlarin chiroyini ko'rkini berdi hadi etdi menga barini yuzlariga termulib ko'rdim nuroniylik ilk g'uborini ajin bo'lsa mayli yuzida yuragida bo'lmasin armon quyosh bo'lsin ikki ko'zida qo'llarda ketmasin darmon onaginam qadoq qo'llari ko'zlarimga suray har mahal gulga bezab yurgan yo'llarin xizmatiga turay har mahal ikkalalar onam kabi bilaman rahmat Shuningdek bizni shunday inson qilib yetishtirgan boshlang'ich sinfimizdan bizni tarbiyalagan Temur muallimga ham chin yurakdan butun sinfimiz nomidan tashakkur izhor qilaman. Zero boya bir akaxonimiz ta'kidlab o'tdilar. Har bir insonni kelajakda u agronom bo'ladimi, vrach bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar birinchi qo'lidan ushlab harfga o'rgatgan va uni hali yangi kelgan ongini miyachasini saboq bilan to'ldirgan birinchi o'qituvchilarga ham bu yerda turgan barcha onaxonlarimiz, akaxonlarimiz, o'qituvchi ustozlarimizga 25 may bilan chin dildan tabriklayman va sizlarni ham biz kabi YouTube nimalarga ega bo'lgan insonlarni yetishtirishingizga madadkor bo'laman. Rahmat. Endi tabrik uchun so'zni hamda avvalchi o'quvchilarimizni tabriklash uchun maqtov yorliqlarim bilan taqdirlash uchun so'zni tuman xalq ta'lim bo'limi metodika kabinetining müdürü Ashqotman Nilufar 9-chi sinf o'quvchisi sınıf okuyucusu Kuvanda İkbal Nadir'e. Dokuzuncu sınıf okuyucusu Şarip ve Dilnaz'a. Dokuzuncu sınıf okuyucusu Avaz ve Barno. 9-B sınıf okuyucusu Ravşanov Babamurat 9-B sınıf okuyucusu Narbayeva Zuhra 9-B sınıf okuyucusu Davranova Madina 9-B sınıf okuyucusu Muhammadi ve Dilara 9-B sınıf okuyucusu Haydar ve Saida 8-A sınıf okuyucusu Umar Şerzat 8-A sınıf okuyucusu Rahim ve Zulayha 8-B sınıf okuyucusu Şerkul ve Dilafruz
7. B sınıf okuyucusu Balıbekim Şerzat. 7. B sınıf okuyucusu Malikov Akber. İsmi Tulayeva Çaraz. 3. B sınıf okuyucusu Narzullayev Faruk. Ana şurada tumanımızda mektepler yakışı oranı egallap gelişinde bu kişinin güle katta hissesi var. Ana şu kişiye fahriye, Respublikanın fahriye yarlığı yuvarlıyor. Ana şunu bir tavşırıp koyalım. Farizye Bapa. Farizye Bapa. Biz için hayajonli bo'lgan so'nggi qo'ng'iroqni chalish uchun navbatni sinfdoshlarimiz bo'lgan Sultonov Begzod, Sariboyev Usmonlarga va 1 sinf o'quvchisi Aslan va Sangina Bonularga beramiz. Yeah.